Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Rubyni ustanovka qilishda, ya'ni Linux Mintga, operatsion sistema Linux Mintga Rubyni ustanovka qilishni ko'rsataman. Tushunmaganlar uchun yana qaytaraman. Mani operatsion sistemam Windows emas, yoki macOS emas, Linux. Linuxda Linux Mint Mate versiyasi, 20-versiya. Ruby dasturlash tilini o'rnatamiz. Buning uchun brauzerdan Rubyni saytiga kiraman, ofitsial saytiga ruby-lang.org. Kirilgandan keyin download Ruby bo'limiga bosaman. Hammada har xil Linux operatsion tizimasi bo'lishi mumkin. Linux Mint Mate ko'proq Ubuntu bilan pashti bir xil Debian oilasiga mansub, shuning uchun komandalari juda bir-biriga yaqin. Download bo'limiga kirilgandan keyin boshida 3 bo'lim turibdi mana: Windowslar uchun, macOSlar uchun, Linuxchilar uchun. RVM bo'limiga bosaman. Bosilgandan keyin mana bu bo'lim ochiladi. Mana ko'rib turibsizlar. Bitta terminalda qilinadigan ishlar bor. Dasturlash tiliga kirgan odam ko'pchilik oxir-oqibat yoki macOSda yoki Linuxda qolishligi majbur. Web programmistlardan tashqari, balki ular ham ko'proq Linuxga o'tib ketadi yoki macOSga o'tib ketadi, chunki dasturchilar uchun, ya'ni programmistlar uchun eng yaxshi operatsion tizimlardan bittasi Linux yoki macOS hisoblanadi, chunki terminaldagi komandalar bir-biriga juda yaqin. Xo'p, keyingi ishimiz Ctrl Alt T tugmasini, ya'ni Ctrl Alt ni bosib turib, qo'yib yormagan holatda T harfini bosib ham terminalni ochsak bo'ladi. Ya'ni Windowsda CMD komandani istroka deydi, adashmasam. Linuxda terminal. Albatta, qora ekran bo'lgan taqdirda ham hali bir-biriga o'xshatishlik mumkin, lekin komandalar umuman farqli, bir-biridan boshqacha bo'ladi. Bu terminalda ochishda yana bir yo'li, puskni bosib turib, terminal so'zini yozsalaring, terminal kelib chiqadi. Xo'p, keyingi bo'limga o'tamiz. Birinchi qiladigan ishimiz mana bu bo'limni kopirovat qilib terminalga joylashtiramiz. Bir narsani aytib o'tkite, biz Windowsda nimani o'rganganmiz? Ctrl C ni bossak kopiya qiladi, Ctrl V ni bossak vstavit qiladi. Lekin Linuxda terminal bo'limiga Ctrl V ni bosib kopiya qilingan narsani tashalmaysizlar. Chunki biroz farqli. Tashashlik uchun bitta, misol uchun papkadan papkaga, hujjatdan hujjatga, misol uchun Ctrl V, Ctrl C ni ishlataverasizlar, lekin terminalda biroz boshqacha. Bunda yaxshiroq ko'rinishi uchun kattalashtirdim. Ctrl Shift bosilib turilgan holatda qo'yib yormasdan turib V ni bossalaring chiqadi. Ctrl V ni o'zini qilsang chiqmaydi. Hop, men vstavit qildim, enter da bosaman. Menga aytibdiki, sudo apt install oldin mana bu nimani ustanovka qil deyapti. Chunki senda mana biz mayda kopiya qilgan nimamiz men yangi o'rnatganligim uchun Linuxda menda mana bu narsa yo'q, ya'ni ustanovka qilinmagan. Shuning uchun oldin buni ustanovka qilgan, keyin bularni ustanovka qila olasan deyapti. Xo'p, aytganini qilamiz. Belgilaymanda yoki maytdan xuddi shuni yozib chiqsam bo'ladi. Linuxda ko'pdan beri ishlatib yurganlarga buni aytish kerak yo'q, o'zi tushunib turibdi, chunki sudo apt install nimaligini juda yaxshi biladi. Bu umuman boshqa narsa, lekin bu yerda hozir asosiy ishimiz Ruby dasturlash tilini ustanovka qilishlik. Bu yerda kopiya vstavit qilishda Ctrl Shift V dedim. Terminalda ichida kopiya qilsangiz ham xuddi shuni takror qilasiz. Ya'ni takror qilasiz deganim Ctrl Shift bilan C ni bosasiz. Siz bu taraflarda operatsion tizimlarda Ctrl bilan C ni o'zini bosardingiz. Endi ichida, terminal ichida kopiya qilish ham, kopiya qilingan narsani tashlashlik ham Shift bilan bo'ladi. Ya'ni Shift ham qo'shiladi Ctrl yoniga. Ctrl Shift C. Xuddi shuni V ni V qilamiz. Endi Ctrl Shift V. Enter da bosamiz. Bizdan parol so'raydi. Parolni teramiz. Parol teramiz deganda ba'zi odamlar umuman tushunmasligi mumkin.
mendan parol sorashligim yo'q, mening parolim emas, siz o'zingiz kompyuteringizdagi parolni aytyapti. Men o'zimning parolimni terdim kompyuterimdagi parolni. Siz ham o'zingiz kompyuteringizdagi parolni terasiz. Ustanovka bo'ldi, lekin mana bu narsa hali ustanovka bo'lgan yo'q mana. Biz faqat mana bu bo'limini qildik. Chunki men yangi ustanovka qilganligim uchun Linuxda menda bu narsa yo'q edi. Boshda shuna narsalar bo'lib turadi. Yaxshi bo'ldi, chunki kimdir Linuxga endi o'tgan bo'lsa, unda ham bo'lmasligi mumkin. Xo'p, endi kopiya qilingan narsani terminalga yana o'rnatamiz. Start qildim, enter da bosaman. Kattalashtiray. Ustanovka bo'ldi. Ikkinchi curlni olamiz. Eslatib o'tay, curl kimdadir ustanovka bo'lmagan bo'lishligi mumkin. Buni ham so'rashligi mumkin. Buni ham start qilamiz, enter. Hozir bu sketchat bo'lyapti. Sketchat bo'lgungacha ozgina vaqt surishligi mumkin. Bo'ldi, o'zi ustanovka qilib bo'ldi. 3-chi bo'limda olamiz. Buni ham kopiya qilamiz, tashlaymiz. Ustanovka bo'lyapti. Xo'p. Bizga bu hozir ustanovka bo'lgungacha ozgina vaqt oladi. Har xil bibliotekalarda dasturlash tiliga oid bo'lgan, ya'ni Ruby dasturlash tiliga kerak bo'lgan ish paytida kerak bo'ladigan narsalarni ustanovka qilyapti. Biz uchala kerakli narsani ustanovka qilishda bosdik. Endi Ruby'ni o'ziga qaytamiz. Ruby'ni o'zini sketchat qilib olishimiz kerak. Qaranglar. Hozir saytni arxiv qildim-ku, mana bo'limga kirgan edik. RVM bo'limiga kirib, bitta narsalar ustanovka qildik. Men yana arxivga qaytdim. Mayda Ruby'ni oxirgi versiyasi turibdi. Ruby'ni oxirgi versiyasi 3.1. Cancel qilib boshqatdan ko'rsating. Ustiga bosaman. Save bo'limi. Okay. Open with qilmaydi. Ba'zi birlarda ishlashligi mumkin. Bunda ham sketchatu shu aynan narsayu. Lekin ba'zida ishga berishligi mumkin. Save. Okay. Tushunmagan narsalaring bo'lsa, misol uchun men shunaqa qilamanki, videoning tagiga nimani qo'yaman. Qanaqa ustanovka qilishlaydi. O'sha yerdan nima qilib olsalaring bo'ladi. Ya'ni ko'rib ustanovka bo'lyapti. Bitta narsa, hozir bu polni Ruby'ni ham ustanovka qilyapti, deshmasam. Ya'ni bittan sketchat qilishni keragi yo'q. Haligi 3 narsani ustanovka qilganimizda kerakli narsalar ustanovka qilib, Polni Ruby'ni ham ustanovka qilib ketyapti menimcha oxirgi versiyasini. Ya'ni men aytdim, hozir sketchat qilgan narsamizni keragi yo'q bo'lib qolishligi mumkin, ya'ni uni keragi yo'q. Agar bu hozir ustanovka qilib qo'ysangiz. Xo'p, programmamiz ustanovka bo'ldi. Hozir Ruby ustanovka bo'ldimi, bo'lmadimi tekshiramiz. Mana bunday narsa chiqadi. Ya'ni oxirgi nimasi Ruby versiyasini ko'ramiz. Yo'q, Ruby ustanovka bo'lmapti. Juda yaxshi bo'ldi, ustanovka bo'lmagani. Men bu tarafdan ko'rsataman. Biz islingda bo'lsa, bu yerda sketchat qilgan edik Ruby'ni. Chekramiz. Download bo'limiga tushdi. Izvelichit qilamiz. Menda ingliz tilida extract here. Mana Ruby'ni oxirgi versiyasi ichiga kiraman. Ichiga kirganimdan keyin mishkani o'ng tarafini bosasizlar. Open in terminal. Ba'zi bir aqllilar betdan emas, shunday Ctrl T ni o'zini bosib ochishligi mumkin, lekin yaxshilab e'tibor beringlar, betdan ochilmaydi, chunki adres bu papkani ichida, bu katalogda ichida emas. Tushuntirdimmi? Buni X qilasizlar, shu nimani o'zidan ochasizlar. Ya'ni sketchat bo'lgan papka bor-ku. Izvelichit qildim, papka holatiga kelgandan keyin zip holatidan ba'dan papka holatiga kelgandan keyin ichida open terminal qildim. Endi e'tibor beringlar. Download bo'limiga tushganligi va papkani, ya'ni katalogida ismi Ruby 3 bo'lganligini ko'rsatyapti. Bu yerda bunday qilib terminalni ochganimizda bu yerda e'tibor beringlar, yo'q u narsa. Ya'ni biz boshqa joydamiz. Terminal turgan joydagi ishni bajaradi, ya'ni
Men biraz aldım papka deb katalog deb o'tib ketyapman. Bir narsani ana shu yerda aytib o'tib ketay. Katalog deb Linuxda aytiladi. Windowsda papka deymiz, misol uchun rus tilida yoki ingliz tilida folder deydi. Linuxda tilida ba'zida katalog ishlatishlik mumkin, chunki papkani katalog deydi Linuxda. Ya'ni sinonim deydimi? Ayni narsa, faqat Linuxda ba'zida katalog degan narsa ishlatishlik mumkin. Ya'ni bu degani papka degani. Xo'p, davom etamiz. Men videoni tagiga osonroq bo'lish uchun polniy kopiya qilib chiqaman narsalarni. Sразу ustanovka qilish osonroq bo'lishligi uchun. Bu yerda mana komanda turibdi. Men shuni kopiya qilib tashlab beraman. Bu yerda o'zi har birtasi alohida yoziladi. Men terminaldan xabarim borligi uchun ozgina bo'lsa ham men arqa-marqa nima qilib ketdim? 4 ta 5 ta komandani olib kopiya qilib beganman. Buni kopiya qilaman men. Sizlarga buni ham kopiya qilib videoning tagiga tashlab qo'yaman. Sizlar ham xuddi shuni kopiya qilib turib terminalga shuni papkani skachat bo'lgan papkani ichiga terminalni ochib turib shunga tashlashingiz mumkin va enter deb bossangiz ham o'sha ustanovka bo'lib ketadi. Bitta yaxshiroq ko'rinsin, men shiftini ko'taroq qilay. Hozir 1 minut. Shirib turib. Yaxshiroq ko'rinyaptimi? Bitta konfigure, ya'ni konfiguratsiya anaqasi bor. Mana papkani o'zini ko'rsatdimmi? Mana. Meta turibdi. Shuni birinchi razvorini qiladi. Keyin terminalda make, keyin sudo make install ruby. Mana u nuqta qo'shtirnoqlar undan keyin, bundan keyin, bundan keyin degan ma'nolarni bildiradi. Ya'ni birinchi konfiguratsiyani ustanovka qilish, to'g'rilash, nastroyka qilish, undan keyin make tayyorlash, undan keyin, ya'ni birinchi buni qil, ikkinchi buni qil, uchinchi buni qil, to'rinchi oxiri ustanovka bo'ldimi, bo'lmadimi tekshirib ber degan nimani qo'yib qo'yganman o'zimcha. Xo'p, ko'p nima qilmay, chunki yangi boshlang'ichlar uchun tayyorladim buni, tushunarsiz bo'lmasin. Sizlar kopiya qilib tashlayorasizlar. Kopiya qilib stavit deb bossangiz ham bo'ldi. Enter deb bosaman. Boshlandi. O'rnatish davomida mana bunday narsa chiqishligi mumkin, ya'ni bizda yana parol so'rayapti bizdan. Parolni yozamiz. Va yana o'rnatishda davom etadi. Ruby dasturlashtiri polnostyu, ya'ni 100% ustanovka bo'ldi. Mana oxirgi komandamiz Ruby'ning versiyasini ko'rsatishlik edi. Bizga ko'rsatib berdi. Programmamiz tayyor. Xo'p, clear, ya'ni tozalash, terminalda tozalash haqida gap ketyapti. Tozaladik. CD bosh menyuga qaytamiz va Ruby'ni takror ko'rishimiz mumkin, ustanovka bo'ldimi, bo'lmaganligini. Xo'p, ustanovka bo'ldi, tayyor. Endi bemalol Ruby'ni ishlatishlik mumkin. IRB Ruby ochildi. Pats Hello World. Programmamiz ishlayapti. Endi keyingi darsimizda tekstiv redaktorda qanaqa ishlashligini, qanaqa qilib programmalar tayyorlashligini ko'rsataman, xudo xolasa.